Oke, gulle nechta bo'lib o'tgan ekan? Keling, yoki chiroqni qilib beramiz mana gulledan. 5 tasini 5000 qilib beramiz. Cho'k kitob. 5 tasini 5000, 3000 qilib bo'lmaydi o'shuni. Yo'q, oke, bu o'zi normal. Ikki emas, har ikki emas. 4.5 qilib beraman. Mayli, oke. Yo'q, kerakmi, gul kerakmi? Yo'q, gul kerakmi? Mana o'tib ketaman, oke. Yo'q, oke. Mana tunen mod. Gul kerakmi, yuring, chiroq qilib beraman, oke. Cho'kki gullardan qilib beraman, oke. Kering, yaxshi narxlarda qilib beraman. Million rose desang bo'ldi. Savolingga aka. Menga gul kerak edi. Hozir, ha. Jo'nataver o'zing. Gul kerak edi, aka, gul. Qanaqa gul kerak? Shu atirgul bitta. Atirgul hozir o'ptin sotib olamiz, birodar. Bitta qilib bera olmaysiz, yo'q. Kim olding, aka, buni? Qilib bering. Chiroyli qilib beramiz, 70 ming so'm pul bo'ladi. Aka, yaqinda 20 ming deb aytdi. Yo'q, hozir sezon ekan. Hozir bizga ham qimmat kelyapti, deb ekan gullar. Bo'lmaydimi? Yo'q. Alo. Ha, eshitaman. Bu pulni kuchida